Diqqat shoshiling xabar. Aktrisa Rona Shodiyeva afsuski assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Ushbu xabarlardan boshqalar darhol ogoh bo'lishlari uchun video ostiga bir dona like bosib qo'yishni unutmang. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist nogironlik bor shaxslar huquqlar faoli Rona Shodiyeva yana bir bor operatsiyani boshidan kechirdi. Bu haqida kecha 4-aprel kuni o'zining Instagram sahifasida ma'lum qildi. Ma'lum bo'lishicha Rona Shodiyevada juda ham kamyob uchraydigan jigar sirrozi hastaligi aniqlangan. Shu paytgacha u davolanish muolajalarini qabul qilgan aktrisa ijtimoiy tarmoqdagi sahifasiga joylagan. Istoriyasida bundan bir necha kun avval yana Turkiyaga jo'nab ketgan va jarrohlik amaliyotini boshidan o'tkazgan. Kasallikni yengib chiqdim deyilgan aktrisa xabarda.